Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz simolar, ya'ni rubidagi simbol haqida bo'ladi. Biror bir joyga, misol uchun chet elda ishga kirib turgan paytingizda, ya'ni dasturlash bo'yicha, ya'ni savol-javobdan, suhbatdan o'tishingiz mumkin. O'sha paytda har xil siz kutmagan savollarni berishligi mumkin dasturlashga oid. Shunga qarab sizni qanaqa darajada professionalligingizni yoki ish qilib uruvingizni ko'rib oladi. Lekin bu degani o'sha korporatsiyalarda sizga savol bergan odam sizdan aqlli degani emas. Ko'pincha to'poy odamlar ham o'tirib o'zicha qurtoy olib, sizga savol berishligi mumkin. U nima, bu nima deb. Aslida biror narsani bilib olib turib, bironta zadaniya berib turib sizga, zadaniya qanaqa qilishingizni ko'rib turib, keyin sizni ishga ham olmasligi ham mumkin. Ya'ni sizni zo'r bo'lishligingiz yoki tufta bo'lishligingiz. Tufta deganimki, ya'ni bir ilmingiz pastroq bo'lishligi, ularga nimasi yo'q. Xo'p, mayli, darsimizga qaytaylik. Sizga o'sha suhbatlarda so'raladigan narsalardan bittasi string bilan simvolni farqi nima degan savol berishligi mumkin. Ya'ni simo. Men simo deb tarjima qildim. Aslida balkim simvol boshqa ma'noni berishligi mumkin o'zbek tilida. Agar birorta xato aytgan bo'lsam, simo deb simvolni sizlar kommentariyada yozishlaringiz mumkin yoki Telegramdagi guruhga yozsiling. Link turibdi. Simo bizga nima uchun kerak bo'ladi? Simolar bizga operativkadan ko'p joy olmasligi uchun, programma ishlab turgan paytda operativkadan ko'p joy olmasligi uchun kerak bo'ladi. Masalan, hozir chap tarafda tekst redaktorida ikkita bir xil narsani ko'ryapsizlar. Hozir shuni operativkadan joy olishligini ko'rasizlar. Mana operativkam 8 GB'lik bu kompyuterda. Ikkosi ham matn. Oldin ishga tushirib ko'ramiz. Ruby file dotini simvol deb yozib qo'ydim. Mana, ikkosi ham bir xil natija, matn. Tekst redaktorda ham ko'rib turibsizlar, bir xil. Endi shuni operativkadagi olgan nimasini ko'rmoqchiman. Shu bilan ko'rib olsak bo'ladi. Qaytaraman, programmani boshqatdan ishga tushiraman. Mana ko'rib turibsizlar, ikkosi bir xil bo'lishiga qaramasdan lekin operativkada alohida joy olyapti. Bittasi 60, bittasi 80. Endi o'ylang, agar siz biror bir programmani tayyorlagan paytingizda bunaqangi bir xil narsalardan ko'p foydalanishingiz mumkin. Shunda har xil joylarda olishligi programmani, ya'ni operativkani ko'p nima qilishligi mumkin-da. Oddiy misol uchun Chrome'da oladigan bo'lsak, Chrome operativkadan juda ko'p narsa yeydi. Ya'ni qancha ko'p nima ko'payib ketsa, nimada, misol uchun, operativka ashyo kodni yeyishni boshlaydi-da. Endi boshqa brauzerlarga nisbatan ba'zi Chrome ko'paydi. Faqat Google Chrome emas, boshqa programmalar ham bor, misol uchun. Grafitski nima bilan ishlaydigan, masalan, Lumion-mi, adashmasam shuna programma bor, dizaynerlar ishlaydi, u ham juda katta nima oladi operativkada, joy oladi. Endi shunaqangi holatda operativkadan kamroq joy olishligi uchun nima qilishimiz kerak? Buning uchun simvol degan narsalar bor. Hozir men ko'rsataman. Puts. 2 nuqta. Mana shu 2 nuqta simvol. Matn. Ha, ko'rdinglarmi? Hatto shuni takror qilamiz. Matn. Hop, yozdim. Ishga tushiramiz. Ko'ryapsizlar, matn. Aytaraman. Endi e'tibor berib turinglar, qaranglar. Tepada takror qilgan narsam 60 bilan 80. Agar bitta narsa bo'lganda edi, bitta raqamda o'zi chiqishi kerak edi. Bitta uni ham bo'lmadi. Endi mana matnni qaranglar. E'tibor beryapsizlarmi? 104 72 68. Tepadagi ham xuddi shu raqam. 104 72 68. Ya'ni birinchi bo'lib operativkadan matnga bitta nima berildi? Ha, berilgandan keyin ikkinchi safar chaqirilganda ham xuddi shu narsa birinchidan olib berilyapti. Tepadagida unaqa emas. Tepadagida alohida bitta matnni ochib olib turib, keyin ikkinchisini ochyapti. O'shaning uchun bir-biridan farqli. Tushunarlimi? Simvollarni biror bir kod yozgan paytlarda ko'proq ishlatsalaring, operativkaga nagruzka bo'lmaydi, programma yengilroq ishlaydi, chem stringga qaraganda. Bu degani
hamma joyda nima ishlatish kerak, simvol ishlatish kerak degani emas. Chunki simvollar, masalan, stringlarda o'rtasiga space deb bosib turib, ya'ni probelni bosib turib, keyingi narsani yoza olasiz, misol uchun. Misol uchun-da, lekin simvolda unaqa emas. Simvolda biror narsa yozmoqchi bo'lsangiz, chiziqcha bilan yozishingizga to'g'ri keladi-da. Tushunarlimi? Ana o'zi buzildi o'zi, qo'shtirnoq qo'ygan, nima qo'ygandan keyin. Shu taraf minus tarafi bor. Lekin masalan, aytaylik, title so'z turibdi. Bir-ikkita ishlatiladigan nimalarga ishlatilsa yaxshi. Buni asosan OOP'da ko'p ishlatiladi, klasslar ochganimizda simvollar bilan ko'proq ishlashligimiz mumkin. Prosta men oldindan OOP'ga o'tishdan oldin simvolni nimaligini tushuntirib o'tmoqchi edim. Shunga sizlarga ko'rsatyapman. Ko'rdilaring, keyingi safargi darslarimizda уже sekin-sekin simvollar metodlarda o'tishdi, def metodlarda aralashtirib o'tishdi, keyindan keyin klassga kirishni boshlaymiz. Bugungi darsimiz, ya'ni simvolga oid darsimiz shular edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.